بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محروم كم محروم كم صوابتان قروق ويغان كشي محروم صلاة. يند إير خطان كلا سيام الله كي أقلاش تريد إشلا ده حركات قلب مول savobga so, okay, erishsa darajasi martabasi yuksalib borsa qandoq ham yaxshi er xotinni ikkalalariga tegishli bo'lgan gaplar bilan er xotin birga o'tirib olloh kitobini o'qib o'rgansanglar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sunnatlarini dars qilsanglar bu qandaq yaxshi er xotin ollohni dinini o'rganib dinda bilimdon bo'lsa qanday yaxshilikka ega bo'lgan bo'ladi ya er xotin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salovatlar salomlar yo'llab yo'llab tilida doim salovat zikr tahli takbir tahli tasbehlar bo'lsa payg'ambar alayhissalomga salovatli yuborsa allohni rahmati mag'firati bo'ladi bunaqa er xotinga olloh ko'p zikr qiluvchi erkakyu ayollar qatorida bo'lib qolsa er xotin bu aollohni mag'firati va uh, ko'p ko'p ulug' ajr mukofotlar bo'lishii uh, sababchisiyu bu kechalar turib er xotin birga namoz o'qigan er xotinni ollohni ko'p zikr qiluvchi erkaku ayollar qatoriga kiritib qo'yadi alloh taolo ana shulardan yani, bo'lib qolinsa allohni mag'firati va uh, ajr mukofotli bo'lishi bilan xursand bo'lavering er xotin ikki ibodat qilishda gunohlardan tiyilishda olloh asrasin mabodo boshga bir tushib qolgan har xil balo musibatlarda sabrli bo'lishda to'g'ri so'z toat ibodatli taqvodor yashirin ham oshkora ham sadaqa qiluvchi va eng muhimi sahar paytlarda istig'for etuvchi bo'linsa qanday ham yaxshi oila bo'ladi bu oila bunaqa oilaga tasanno ofarin deydi inson undan tashqari er xotin ota onaga ham ikkala tarafi ham erni ham xotini ham ota onalariga sovg'alar berib turinglar tinmay yaxshilik qilish kerak ota onalar bu g'animat ota onasi yo'li buni bu g'animat ekanligini tushunib yetadi lekin endi kech ota ona o'tib ketdi endi o'tib ketgan bo'lsa nima qilish kerak haqligiga ko'p istig'for duo qilish kerak nima yaxshilik bo'lsa o'shani ota onamga bo'lsin deb yaxshiliklarni ko'paytiraverish kerak o'shaning uchun ham mana haji badal umralar bekorga emas shu o'sha ota ona nomidan haj umralar qilishlar bular hammasi shu ota onaga o'tib ketgandan keyingi yaxshilik ota onasi borlarchi borligini g'animat bilish kerak ota onaga ko'p yaxshiliklar qilish kerak sovg'alar berib turish kerak ko'nglini ko'tarib turish kerak nafaqat ota ona balki shu ota onani qarindoshlariga ham do'stlarga birodarlarga ham hadyalar berib ko'nglini olishga harakat qilish kerak er xotin mehmon kelsa peshanasi tirishadigan emas balki mehmonni hurmatini joyiga qo'yib izzat ikrom qiladigan bo'lishi kerak ota ona er xotin shu mehmonni shunaqa hurmat qilsa izzat ikrom qilsa chiroyli kutib olib chiroyli kuzatib qo'ysa bundan farzandlar ibrat oladi o'rganadi o'shani qo'shnilarga ham yaxshilik qilish kerak qo'shnilarga bir taom ulashish kerak mana shunaqa qilinsa qanday yaxshi oila bo'ladi shu oila undan tashqari er xotin g'azabni yutish shu g'azabni yutish eng muhim oiladagi eng muhim ishlardan shu g'azabni yutish odamlarni xato kamchiliklarini kechirib yuborish shunda er xotin bir birini xato kamchiliklaridan o'tib yuboradi shunda ana bu ishda odam salab solihlardan ibrat olish kerak shu salab solihlarni yo'lini tutish kerak bunda er xotin bir birinlarga taqvo ezguliklarda yordam berish kerak nima insonni taqvodor qilsa shu ishga bir birini tezlab turish kerak mana buni qiling mana buni qilgin deb yaxshi ishlarni qilishda bir biriga yordam ko'makchi bo'lish kerak aksincha gunoh va adovat ishlarda yordam bermaslik kerak ko'maklashmaslik kerak balki bir birini bundan qaytarib turish kerak ana shunda inson ko'p savoblarga ega bo'ladi shu oila g'ij g'ij savobga ega bo'ladi shu oila baraka bo'ladi farzandlarni ham xulqidan biladi odam shu er xotin gunoh qilsa farzandni xulqi ham o'zgaradi er xotin bir birini taqvoga yaxshiliklarga tezlab tursa shu bir biriga taqvodor bo'lishiga bir yaxshi savob amallarda yordamlashsa gunoh bo'ladigan ishlarda fujur oshu adovat bo'ladigan ishlardan bir birini qaytarib tursa farzandlar ham solih solih bo'ladi er xotin bir biringlarni haqqi mahkam ushlashga va bu yo'lda sabrli bo'lishga undab turinglar shunda alloh taolo shu oilani shu er xotinni shu ota onani ziyon bir zahmatga tushib qolishdan saqlaydi bo'lsa alloh taolo ziyon zahmatdan uni saqlaydi islomni besh ustuni bo'lgan ibodatlarni vaqtida ado etishga odatlanib shunga mahkam amal qilish kerak er xotin bir birini shunga doim eslatib turish kerak beshta ustun bor shuni vaqtida ado qilish kerak ayniqsa namozga e'tibor berish kerak xotinlar ko'pincha ish bilan bolalari bilan bo'lib namozni vaqtidan kechikib ketadi yo'q unaqa namozni vaqtida o'qishga odatlanish kerak chunki namoz mo'minlarga vaqtida o'sha farz vaqtidan kechiktirib beparvo bo'lib bir, bir namozni vaqti o'tib ketib qolishga yaqin qoladigan darajada kechiktirilganligi vayl bor olloh asrasin vavalui musolin o'sha bu oyatni shu vaqtidan kechiktirgan deb tafsir qilishgan ulamolar Alloh asrasin shunaqa bo'lib qolish. o'shanig uchun vaqtida namozlarni o'qish kerak hamma ish işte tashlab bo'lsa ham Alloh taolo qachon qayerda bo'lishingizdan qatti nazar ko'rib kuzatib turganini his qilib hayot kechirish kerak har bir er xotin ana shunda mukofotiga alloh taolo jannatni musharraf qiladidegan olloh taolo qur'onda garchi o'zlarida ehtiyojli va kambag'allik bo'lsada o'zlarini qo'yib muhojirlar va ehtiyojmand kishilarni muqaddam qo'yadilar degan olloh taolo maqtagan kishilar bor ana shulardan ibrat olish kerak tavba tazarru ibodat bilan ollohga qaytgan hamda olloh ko'rsatgan yo'lda yurgan zotlar yo'lida biza ham qadamma qadam yurishga harakat qilishimiz kerak har bir er xotin har bir ota ona payg'ambarlar olib kelgan ollohni yo'liga ergashishimiz kerak shu aytib o'tilganlarni hammasiga qo'shimcha tarzda ey qadrdon er xotinlar ota onalar ollohga ko'p duo qiling islomga musulmonlarga nusrat berishini so'rang o'zingizni haqqizga ham farzand zurriyotlar qolaversa e, barcha muslim muslimalarni alloh taolo o'z hibsimoyizda saqlashini so'rab ko'p duo qiling firdavs jannatiga kiritishini ollohni e, shu jannatda jannat bilan inom etgan zotlar bor payg'ambarlar siddiqlar shahidlar solihlar mana shular bilan birga jamlashini so'rab ollohdan ko'p duo qilish kerak allohni o'zini jamolini so, ko'rsatishini ko'p so'rash kerak duoda gap ko'p duo mo'minni quroli hisoblanadi lekin quruq duoni o'zi bilan emas amal bilan ko'p amal qilib va amal bilan birga duo xossatan sajda paytlarida payg'ambar alayhisalom aytdilarku sizlar robbinglarga eng yaqin bo'ladigan o'rninglar sajdada shuning uchun sajdada duoni ko'paytiringlar dedilar arabcha bilmasangiz o'zbekcha bo'lsa ham shu dunyoyu oxiratingizga foyda bo'ladigan duolarni qilavering sajdada endi farzandlar masalasiga kelsak farzandlar masalasiga kelsak hurmatli ota onalar farzandlarga go'zal tarbiya berish odob axloq bilan birga tavhidni ya'ni allohni borligi birligi dinni asoslari ustunlari iymon ehson nima mana shularni ta'lim berishlik bu bizani vojibimiz har bir ota onani vojibi shu yana bolalarga erinmasdan har bir farzandni yoniga o'tqizib olib jannat nima jannatni vasfi jannat sifati haqida gapirib berish kerak jannatga farzandlarni rag'batini oshirish kerak jannatga yaqinlashtiradigan jannatga kirishga sabab bo'ladigan amallar haqida bolaga bolalarga gapirib berish kerak buning uchun odam o'zi bilishi kerak shuning uchun har bir ota ona o'qishga juda ham diqqat beringlar farzandlik yoshligida ko'p savol beradi ye yeah, bo'ldi de qil deb savol bersa jerkib tashlamaslik kerak har bitta savoliga erinmasdan javob berish kerak bolani ham haligi ruhan tushkunlikka tushirib qo'yadi bola so'raydi ko'p so'raydi har bir so'raganga chiroyli javob berilsa chiroyli tushuntirilsa bolada o'qishga h bilimli bo'lishga rag'bati oshadi hozir aytib o'tganimizdek mana jannatni vasbi jannat nima o'zi jannatga ki kimlar kiradi qaysi ki amallar jannatga olib kiradi shularni e, ta'lim berish shularni o'rgatish bilan birga jannat oxirat hovlisida faqat jannatgina bor emas do'zax ham borligini bir do'zax deb atalmish kofirlar uchun tayyorlab qo'yilgan bir azobxona borligini ham bildirib qo'yish kerak ularni e, do'zaxdan ogoh etish kerak bolalarni nima qilsa inson do'zaxga tushadi do'zaxga olib boradigan ishlarni bildirish kerak birma bir harom ishlar bular hammasi mana shular do'zaxga olib boradi bundan hazar qilgan hazir bo'lgan bu ishlarga yaqin kelmagan shularni eng kattasi shirk kufr nifoq mana shular zino butun harom o'sha mast qiluvchi ichimliklar ichish qimor va hokazo shu do'zaxga olib borishiga do'zaxga s insonni yetaklab do'zaxga olib boradigan ishlarni hammasini bolaga tanitish kerak luqmoni hakimi o'g'li qilgan qisqa bo'lsa ham lekin bir purmano nasihatlari bor shularni ham har bir ota ona o'zi ham o'qib farzandlariga shuni eslatish kerak bu luqmoni hakimni nasihatlarini alloh taolo qur'onda zikr qilganku luqmon o'g'liga nasihat qilib dedi ey o'g'lim ollohga shirk keltirib o'z joningga zulm qilma zero shirk eng katta va eng og'ir gunohdir degan luqmon surasini o'n uchinchi oyatida demak har bir ota ona farzandlarni shirkdan ogoh etish kerak shirk nima degani shirkni qanaqa turlari bor ana shularni o'rgating shirk turlaridan biri ollohdan boshqaga duo iltijo qilish alloh taolo aytadiki ollohni qo'yib uni qilayotgan duolariga ijobat qilolmaydigan but sanamlarga sig'inayotgan kimsalardan ko'ra adashganroq va johilroq kimsa bormi bu but sanamlar o'ziga sig'inayotgan kishilarni duolaridan bexabar ularga foyda yo zarar yetkazishdan ojiz odamlar qiyomat kuni yig'ilgan paytda ular sig'ingan olihalar ularga dushman bo'ladi ularni o'zlariga sig'inishganini bilmaganliklarini aytadi bu ahqob surasida mana shunaqa mazmunda oyat kelgan duoni faqat olloh uchun ollohga duo qilish kerak ollohdan so'rash kerak payg'ambar alayhisalom jiyanlari abdulloh ib abbosga qilgan nasihatlarini doim esda tutishimiz kerak nimani qachon so'rasang ollohdan so'ra yordam so'rasang ham ollohdan so'ra de bizla allohdan boshqasidan so'ramasligimiz kerak qabrda yotgan o'liklardan hojatini ravo qilishini so'rab duo iltijo qilgan va shu qabrdagi kishidan maqsadini hosil bo'lishini umid qilgan kimsa ollohga shirk keltirgan bo'lishini o'zimiz ham bilishimiz kerak farzandlarimizga ham o'rgatishimiz kerak bashir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo ayni ibodatdir deganlar duo modomki ibodatmi ibodat har qanday ibodat ollohga bo'ladi olloh uchun qilish kerak duo ham ibodat bo'lgandan keyin ollohga ibodat qilish kerak qurbonliklarni ba'zilar qabrlarga atab so'yadi bir kattaroq bir xo'jayinni kelsa shu xo'jayinni oyog'ini tagiga so'yadi qurbonlik ham bu ham ibodat xuddi namoz sajda qanaqa ibodat bo'lsa ollohga sajda qilinsa kli, qurbonlik ham faqat alloh uchun bo'lishi kerak mana shu ollohdan boshqaga bo'lsa shirk bo'ladi shuni farzandlarga o'rgatish kerak ota ona har bir farzandiga o'sha mehribon bo'lgan ota ona farzandini do'zaxga tushib qolishiga sabab bo'ladigan ishlardan ogoh etish kerak farzandlarim ertalab bomdod namoziga uyg'otsam turmayapti bir ikki uyg'otaman turmagandan keyin man ham o'zim namozimni o'qib keyin shu farzandlarimni olmayapman nima qilay deb bir olim odamdan so'rashganda ota onalardan birlari faraz qiling alloh asrasinku avvalo uyingiz yonib ketayotgan bo'lsa farzandlaringiz uxlayotibdi voy tur uyimiz yonyapti deb de bir ikki uyg'otib keyin bo'ldi beparvo bo'lasizmi yo'q nima qilib bo'lsa ham uyg'otasizmi albatta nima qilib bo'lsa ham uyg'otaman albatta u yonishini hech kim xohlamaydiyu do'zaxni o'ti bundan da yomonku do'zaxi olovi do'zaxga tushib qolsa bundan battar kuyadiku alloh asrasin shuning uchun farzandni nima qilib bo'lsa ham bomdodga uyg'otish kerak ke uning uchun shu bomdodga turadigan sabablarni qilish kerak kechqurun vahliyroq uxlatish kerak hozir ming afsus farzandlarni qo'lida telefon yoki mana bunaqa kompyuter internet kechasi bilan bu telefon internet bilan farzand bedor bo'lib chiqadi ota oniuni bilmaydi o'zini uyiga kirib uxlab yotaveradi keyin bomdodga yaqin uxlab qoladi uni bomdodga keyin yana uyg'otish mashaqqatini ko'rin di uyg'otaman deb olmaydi odam mana shunaqa qilib bomdodni o'qiolmaydigan bo'lib qoladi farzandlar olloh asrasin bu namozni tark qilishlik do'zaxga sabab bo'ladigan ishlardan farzandga mehribon bo'lgan ota ona bu dunyoda shu farzandini kuyib qolmasligini xohlagan ota ona albatta oxiratda ham kuyib qolmasligini xohlab shu oxiratda yuz yorug' bo'ladigan jannatga olib kiradigan amallarga tezlab qiziqtirib rag'bat qilib do'zaxga tushirib qo'yadigan ishlardan qaytarib turish kerak ogoh etish kerak alloh taolo hammalarimizni o'zimizni ham farzandlarimizni ham hammamizni jannatda jamlab qo'ysin payg'ambarlar siddiqlar shahidlar va solihlar bilan but sanamlar ta tog'u toshlar daraxtlar foyda yoki zarar yetkaza olmaydi shuni farzandlarga shuni şun tushuntirish kerak şey o'liklar boshqalar uyo tursin o'ziga ham foyda yetkazishdan işte, ojizligini tushuntirish kerak şey ularga qaytan muhtoj bo'ladi bizada farzand ko'rmasa qabristonga boradi imtihon topshirib institutga kirmoqchi bo'lsa shu o'lib ketgan o'liklardan so'raydi tilaklarni Şey, yozib o'sha daraxtlarga qabrlarga qistirib yurishadi bular hammasi shirk shularni shirk ekanligini e, ota ona o'zi ham bilishi kerak farzandlarga ham bildirish kerak ya'ni farzandlarga nazr faqat ollohga atash nazr qilishi e, ham ollohga bo'lishligini tushuntirish kerak yuqorida aytib o'tdik qurbonlik ham olloh uchun so'yiladi baytullohdan ya'ni kabadan boshqa biron yer tavof qilinmaydi bizada shu qabrlarni tavof qilib yurishadi kabadan boshqa joy tavof qilish mumkin emas ruku va sajda alloh uchun qilinadi qasam ichilsa ham faqat ollohni nomi bilan qasam ichiladi non ursin qur'on ursin degan unaqa gaplar yo'q qasam faqat allohni nomi bilan qasam ichish kerak har bir ishni ollohni roziligini istab qilish kerak chunki manfaat hosil qilish bir zararni daf qilish ollohdan bo'ladi mana shularni hammasini har bir ota ona avvalo o'zi bilishi kerak va farzandlariga shu narsalarni hammasini o'rgatib ta'lim berish kerakaalomu alaykum va rahmatullohi